Qahraton qishda bahorni sog'inamiz va biroz muddat o'tib bahor kirib keladi va bu sog'inchimiz bosiladi. Jazirama yozda esa qishni sog'inamiz va biroz muddat o'tib qish keladi. Oppoq qor yog'adi va bu sog'inchimizni o'rni ham bosiladi. Ammo hayotda shunday sog'inchlar borki, bularni o'rnini hech nima bosa olmaydi. Masalan, ota-onangiz bu dunyodan o'tib ketgan bo'lsa, ularni shunaqangi sog'inasizki, shunaqangi sog'inasizki, buni o'rnini hech nima va hech qanday yo'l bilan bosa olmaysiz. Molu davlatni topgaysan.